Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Kanalimga yangi kelgan qizlar jonlarimga alohida xush kelibsiz deyman va o'ylaymanki, kanalim sizlarga manzur bo'ladi va uzoq vaqt davomida birga men bilan qolasizlar degan umiddaman. Hozir magazindan oladigan bir ikkita narsalarim bor. Ularni olib uyga qaytaman va uyda sizlar bilan yana bir motivatsionniy tozalik ishini olib boramiz. Va birinchi navbatda hozir men duxovkamni ichini yaxshi tozalab beradigan vosita olmoqchiman. Mana bu firmaning vositasi barbekyu shnitsellarni, grillnitsellarni ham tozalab beradi va narxi taxminan 7.5-8 dollarlarga boradi. Choy bilan ichishga bug'doydan tayyorlangan shakari kamroq pechenyalarni yaxshi ko'rib iste'mol qilamiz. Va bolalarga xlopiya oldim. Bizda yana tayyor archilgan, yuvilgan, mamnaqangi yosh sabzichalarni sotishadi. Bolalarimni joni dili tarelkaga sop qo'ysam, televizor ko'rib, o'ynab o'tirgan paytda mazza qilib yeb olishadi. Endi esa tuxum olishim kerak. Qizlar, masalan, mana 12 donali tuxum so'mga agar o'giradigan bo'lsam, taxminan 25 ming so'mlarga boradi. Tuxumlarni ham har xil razmerlari bor: S, M, XL, L. Xullas, shunga qarab narxlari ham yoki ko'tariladi, yoki tushadi. Qorli yo'llar uchun tuzlarni ham sotuvga qo'yishibdi, lekin afsus, bir hafta oldin bizga va'da berilgan prognozlar, ya'ni qorlar yog'madi, endi tuz kerak emas. Gollandiyaga yangi kelgan yurtdoshlarimizga tvorogni ko'rinishini ko'rsatmoqchiman. Mana ko'rinishi mana bunaqangi bo'ladi. Deyarli hamma magazinlarda bor. Cottage cheese deb yoziladi. Faqatgina boshqa magazinlarda upakovkasi salgina farq qilishi mumkin. Ushbu upakovka Lidl magazininiki. Albatta yeb ko'ringlar. Zernistiy tvorog, lekin juda ham mazali. Bu sirlarni bolalar juda ham yaxshi ko'rib yeyishadi. Ochilishi ham ajoyib tarzda ochiladi. Narxi taxminan 4.5 dollarlarga boradi. Qizlar, bu esa juda ham mazali grechiskiy yogurt, ya'ni juda ham yog'li 10% li qatiq. So'mga taxminan 21-22 ming so'mga 1 kilosini olamiz. Qizlar, qariyalar, sut sotiladigan qatorimizda xolodilnikning ichida tayyor pishirilgan manna kasha, shirin guruch kashalari sotuvda bor va men sizlarga hozir aynan shirin guruchning tarkibini ko'rsataman. Hozir mana tarkibini ko'ramiz. Tarkibi maksimal darajada tabiiy. Sut, sivoritka, 10% guruch va tuz qo'shilgan xolos. Tabga ko'ra o'zingiz shakar solishingiz mumkin. Endi esa sut olishim kerak. Bizikida sut juda ham tez tugadi. Mana bunaqangi kanistr idishida 2 litrli sutimiz so'mda taxminan 20 ming so'm. Qizlar, mana deyarli ishim bitdi, hozir uyga ketaman. Sizlarga shunaqangi videolar qiziqmi, yo'qmi? Albatta izohda yozib qoldiringlar. O'zbekistonni so'miga o'girilgan produktlar narxi agar sizlarga qiziq bo'lsa, men ko'proq shunaqangi video obzorlar qilishga harakat qilaman. Qizlar, men uyga kelib oldim. Endi esa vanna tozalamoqchiman. Lekin birinchi navbatda men kir yuvishdan boshlayman, ya'ni kir mashinani yoqishdan. Bu men uchun bir taymer sifatida ham xizmat qiladi. Pastelni belyolarni soganimda 1 soatda 15 minut bu kirlar yuviladi va shu vaqt ichida men vanna xonamni butunlay tozalab chiqishga ulgurishim kerak.
Qizlar, men hozir birinchi ishni rakovinadan boshlayman va rakovinaning tepasidagi hamma narsalarni olib bo'shataman. Birinchi o'rinda kraniklardagi, rakovinadagi nalyotlarni tozalovchi spreylarni sepib, ozgina kutib turaman. 5-10 daqiqadan so'ng tish shotkasi bilan aynan qiyin yuviladigan joylarni, gubkani kuch yetmaydigan joylarni tozalab, yuvib, ishqalab chiqaman. Bo'ldi, shotkaladigan joylarni shotkalab tozalab bo'ldim. Endi maxsus rakovina uchun tozalovchi spreyni sepib, hozir sizlar bilan zo'r bir topgan yangiligim bilan bo'lishmoqchiman. Qizlar, qaranglar, mana bunaqangi mashinani yuvadigan maxsus qo'lqoplardan foydalansak, uy tozalashda juda ham qulay bo'lar ekan, juda ham ishlaringiz oson bitar ekan va eng asosiysi toza yuvilar ekan. Bunaqangi qo'lqopdan ikkita ajratib qo'yganman. Bittasini chang artishda ham ba'zida ishlataman va bittasini aynan vanna xona tozalashda ishlatib kelmoqdaman. Endi esa navbat oynalarni archishga keldi. Uyumdagi umuman deyarli hamma oynalarni, ya'ni ko'zgu oynalarini men koja latta yordamida artaman. Juda ham toza va issiz artib beradi. Vannaxonadagi barcha smestitsillarni ham hattoki koja latta bilan artib chiqaman. Smestitsillar har doim yaltillab, chiroyli bo'lib turadi. Rakovinaning tepasi tozalanib bo'ldi. Endi butun chekkalarida albatta suvlari, dog'lari bo'lishi mumkin. Unga ham albatta ahamiyat qaratishimiz kerak va albatta artib chiqish kerak. Endi esa dush kabinasiga o'tdim va bu yer yopiq, namlik ko'p bo'lganligi uchun albatta yaxshilab dezinfeksiyalab tozalashim kerak.
Ko'rib turganingizdek, avto yuvish uchun mo'ljallangan qo'lqopimiz juda ham yaxshi, az qotadi va ishimizni ancha yengillashtirib berar ekan. Qizli dush kabinasining oynasini oyna yuvadigan sprey bilan, ya'ni suyuqligi bilan artib tozalab chiqdim. Vanna xonani tozalaganda albatta sanuzellarga alohida ahamiyat qarataman. Biron bir suv izlari, suv dog'lari qolmasligiga harakat qilaman. Ana o'shanda vanna xona yaxshi tozalanganligi bilinib turadi. Aytib o'tganimdek, vanna xonada namlik yuqori bo'lganligi uchun bakteriyalar ham ko'p bo'ladi. Tozalashni o'zi yetarli emas. Albatta, difuzor ishlataman. Vannadan xushbo'y hidlar doim kelib turadi. Endi esa navbat pol artishga, vanna xonaning polini ham har doim qo'lda artishga harakat qilaman. Qizli va nihoyat bu xonada ham ishim yakunlandi. Hamma joyini yig'ishtirib, artib, tozalab joy-joyiga qo'yib bo'ldim. O'ylaymanki, sizlarga shunaqangi videolar manzur bo'ladi va sizlarga ozgina bo'lsa motivatsiya bo'lsa, men juda ham xursand bo'laman va e'tiboringiz uchun rahmat. Ha, aytgancha, konkursimizda qatnashayotgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni kanalimizga unutmang, chunki bu konkursning shartlaridan biridir. Sizlarga esa e'tiboringiz uchun kattakon rahmat aytaman va keyingi videolarda ko'rishguncha.